Bugün sizler bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz ko'pchilikning talabiga binoan Londonda, ya'ni agar Buyuk Britaniyaga talaba sifatida yoki bo'lmasam turist sifatida tashrif buyursangiz, bir oyda qilishingiz mumkin bo'lgan barcha xarajatlarni gaplashib chiqamiz. Ijara haqqi. Demak, Londonda ijara haqqlari nech pul, ya'ni arenda. Ijara xarajatlari o'z ichiga nimalarni oladi? Ikkinchi xarajat siz istasangiz ham, istamasangiz ham, demak qilishingizga to'g'ri keladigan xarajat. London dunyodagi eng qimmat taksilar o'sha harakati qatnovi bo'ladigan joy. Keladigan bo'lsangiz, qo'limda ikki xil karta turibdi. Bu yerda siz jamoat transporti uchun yoki bo'lmasam metro yoki bo'lmasam avtobus uchun hech qanday chipta sotib olmaysiz. Talaba bo'lib kelganingizdan so'ng albatta oziq-ovqatni ovqatlanish xarajatlari yuzaga keladi va aytishim kerakki, bir oyda demak, sizning umumiy ovqatlanishingiz xarajatlari o'rtacha. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Kamina Islom. Bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz ko'pchilikning talabiga binoan Londonda, ya'ni agar Buyuk Britaniyaga talaba sifatida yoki bo'lmasam turist sifatida tashrif buyursangiz, bir oyda qilishingiz mumkin bo'lgan barcha xarajatlarni gaplashib chiqamiz. Demak do'stlar, agar siz talaba sifatida Londonga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, siz qilishingiz kerak bo'lgan, majburan xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham sarflashingiz kerak bo'lgan, ya'ni xarajatlar bor. Men bularni birma-bir tushuntirib o'taman. Demak, birinchi xarajatimiz siz albatta bu yerda ijarada yashaysiz, demak o'z-o'zidan ijara haqqi. Demak, Londonda ijara haqqlari nech pul, ya'ni arenda, ijara bo'yicha arendalar nech pul hisoblanadi? Agar siz Londonning markazida yashaydigan bo'lsangiz, o'qishingizga yaqin joyda, shaharning ichida markazda yashaydigan bo'lsangiz, siz oyiga ijara uchun 800-900 dollarni ajratishingizga to'g'ri keladi. Agar deylik, o'qishingizdan biror soatlik yo'l masofada, ya'ni avtobusda yoki bo'lmasam metrodan foydalangan holatda 1 soat yoki 40 minutlik uzoqlikda joylashgan kvartirada, ya'ni uyda yashasangiz, sizga bu xarajat o'rtacha 400-500 dollarga tushadi, ya'ni 2 barobar o'z-o'zidan kamlaydi degan. Londonda ijara haqqi odatda oldindan 2 hafta depozit, ya'ni oldindan siz pul berib qo'yishingiz kerak. 2 haftalik, qachonki siz chiqib ketayotganingizda uydan, bu 2 haftalik pul qaytib beriladi yoki bo'lmasam 2 hafta shu pulga yashab, pulingizni olmasdan chiqib ketishingiz mumkin. Agar aytib o'tganimdek, siz o'sha Londondan biroz yarim soatlik yoki bo'lmasam 40 minutlik uzoq masofada yashaydigan bo'lsangiz, sizga bu o'rtacha 350 yoki bo'lmasam 400 dollardan boshlanib, bu yog'i demak sizni o'sha sizni kvartiraning imkoniyatlaridan, ya'ni uyning imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda oshib yoki bo'lmasam kamayib borishi mumkin. Va albatta bunda yodda tutish kerak, agar siz deylik bu yerda yashashingiz uchun ikki xil tanlov bor. Birinchi tanlov demak ushbu rasmda ko'rib turgan ko'p qavatli uy bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam deylik hovlilar bo'lishi mumkin. Ya'ni biz barchamiz hovlida yoki bo'lmasam ko'p qavatli uylarda yashaganmiz. Shu ikkitadan birini tanlov qilishingiz mumkin va odatda agar hovlida yashaydigan bo'lsangiz, u yerda o'rtacha 7 ta yoki bo'lmasam 8 ta talaba birgalikda yashaysiz va deylik do'stingiz bilan bir xonada yashasangiz, o'sha barcha imkoniyatlari yaratilgan. Bu sizga aytib o'tganimdek, o'rtacha 400 yoki 500 dollarga tushishi mumkin. Agar siz o'zingiz bir o'zingiz bitta xonada yashaydigan bo'lsangiz, bu demak single room deb ataladi va siz biroz ko'proq to'lashingizga to'g'ri keladi. Odatda agar siz yolg'iz yashashni istasangiz, bu sizga o'rtacha 600 yoki 700 dollargacha tushishi mumkin bir oylik. Demak do'stlar, bu ijara xarajatlari o'z ichiga nimalarni oladi? Demak, o'z ichiga barcha kommunal to'lovlarni oladi. Siz hech qanday gazga, suvga, issiq suv, sovuq suv yoki bo'lmasam deylik elektrga ham umuman xarajat qilmaysiz. Buyuk Britaniya Londonda yashamoqchi bo'lsangiz, London 9 ta zonadan iborat va odatda 2-chi yoki 3-chi zona talabalar uchun mos cho'ntakbop narxlardagi ijaralarni sizga taklif qilishadi. Agar sizda ijara bilan bog'liq qandaydir muammo bo'lsa yoki bo'lmasam kvartira topishda qiynaladigan bo'lsangiz, Londonga kelmoqchi bo'lsangiz, albatta ushbu video ostida Instagram sahifamga obuna bo'ling va u yerdan savollaringizni yo'llang yoki bo'lmasam kvartira topishda yordam kerak bo'lsa, albatta bajonidil yordam berishga tayyormiz.
Demek ikinci harajatımız, ikinci harajat siz istasangiz ham, istamasangiz ham demek qilishingizga to'g'ri keladigan harajat bu transport harajati. Ya'ni siz o'z uyingizdan o'qishga borishingiz mumkin, haftada 2 kun yoki 3 kun. Bundan tashqari siz bo'sh vaqtingizda albatta ishlaysiz. Ishlaganingizda demak ishga borib kelish uchun avtobus va metrodan foydalanasiz. Talabalar uchun albatta bu negaki bu yerda Buyuk Britaniya, London dunyodagi eng qimmat taksilar o'sha harakati qatnovi bo'ladigan joy. Va odatda taksilar juda ham qimmat aytib o'tishim mumkinki, yarim soat yoki 40 minutlik yo'lga 80 yoki 90 dollargacha to'lashingizga to'g'ri keladi. Agar siz jamoat transporti, ya'ni avtobus yoki bo'lmasa metrodan foydalansangiz, hozir 2020 yil iyun holatiga ko'ra, demak, Buyuk Britaniyada avtobuslar 1.5 funtni tashkil qiladi. Bu degani 2 dollar, ya'ni 20 ming so'm. Shunchaki avtobusga chiqib tushishingiz 20 ming so'm. Agar siz metrodan foydalanadigan bo'lsangiz, metro 3.30 funt, ya'ni bu degani 5 dollar atrofida, ya'ni 50 ming so'm tashkil qiladi. Albatta, Londonda demak transport juda ham qimmat va shunga yarasha jamoat transportlari ham bir muncha qimmat. Va sizlarga men maslahat beraman. Buyuk Britaniyaga, Londonga talaba sifatida kelganingizdan so'ng talabalarga albatta chegirmalar bor. Bu hatto transportlarda ham, ya'ni bizda ham bilamizki, Toshkentda o'sha talabalar uchun maxsus yo'l chiptalari bor, ya'ni price nolar. Demak, shundan sotib olsangiz, sizga 30% chegirma qilib beriladi Londonda. Va bemalol siz demak o'sha chegirmadan foydalangan holda o'z sayohatingizni yoki borib keladigan joyingizni ko'rsatishingiz mumkin. Menga Oyster kartadan bering. Agar do'stlar, siz demak Londonga keladigan bo'lsangiz, qo'limda 2 xil karta turibdi. Bu yerda siz jamoat transporti uchun yoki bo'lmasam metro yoki bo'lmasam avtobus uchun hech qanday chipta sotib olmaysiz. Qo'limdagi maxsus kartalar demak chipta vazifasini bajaradi. Ya'ni o'ng qo'lingizda ko'rib turgan bu talabalik chiptasi. Demak, siz agar bu yerda talaba bo'lsangiz, chegirmali, ya'ni 30% chegirmali kartani sotib olishingiz mumkin. Agar siz turist bo'lib kelgan bo'lsangiz yoki biznes bo'yicha kelgan bo'lsangiz, ushbu kartadan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Va bularning ikkisini farqi, deylik, men o'zim talaba sifatida bir oyda bu karta uchun avtobus va metrodan foydalanish uchun umuman xarajat qilmayman. Ya'ni shu kartaga oyni boshida pul solaman. Ya'ni bu pul 150 dollarni tashkil qiladi. Agar bunga soladigan bo'lsam 200 dollarni tashkil qiladi. Bu menga demak 30% chegirma bilan 150-140 dollarga tushadi. Va bir oyda shu kartaga pul solaman va shu kartadan foydalangan holatda demak qayerga bormoqchi bo'lsam bemalol avtobus yoki bo'lmasa metroga bir kunda 10 marta yoki 20 marta tushib chiqishimdan qat'iy nazar bu bepul bo'ladi. Keyingi xarajatimiz demak bilamizki albatta ovqatlanish, ya'ni oziq-ovqat xarajatlari ulardan tashqari. Bularga nimalar kiradi? Demak talaba bo'lib kelganingizdan so'ng albatta oziq-ovqatni ovqatlanish xarajatlari yuzaga keladi va aytishim kerakki, bir oyda demak sizning umumiy ovqatlanishingiz xarajatlari o'rtacha 100 dollardan 150 dollargacha tashkil qiladi. Bu yerda aytib o'tishim kerakki, oziq-ovqat mahsulotlari juda ham arzon. Deyarli O'zbekistondagi barcha o'sha ro'zg'or uchun kerak bo'lgan mahsulotlar, bu go'shtdan tortib gugurtgacha bo'lgan, tuzgacha bo'lgan barcha xarajatlar O'zbekiston narxi bilan deyarli bir xil va ayrim mahsulotlar bizda bir muncha qimmat bo'lgan, deylik, o'simlik yog'i bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam go'sht hozirgi kunda juda ham qimmat. Ularni demak Londonda O'zbekistondan ham arzonroq narxga sotib olishingiz mumkin. Va ishlagan pulingizga nisbatan oziq-ovqat xarajatlari juda ham arzon tuyuladi. Va bu 100-150 dollar oshishi mumkin. Qaysiki ma'noda, agar siz har kuni o'zingiz uchun o'sha mahsulotlar sotib olib ovqat qilmasangiz sheriklikda, albatta ko'chadan doim sotib olib yeydigan bo'lsangiz, bu sizga qimmatga tushishi mumkin. Lekin bozorlik qilib o'zingiz, ya'ni o'zbekona ovqatlarni pishirib yeydigan bo'lsangiz, anchagina pulni tejab qolasiz. Va do'stlar, keyingi xarajatlar albatta demak Londonga kelganingizdan keyin kiyim-kechak sotib olishingiz mumkin, ya'ni mavsumdan kelib chiqqan holatda. Bu xarajatlar demak ko'p summani tashkil qilmaydi. Kiyim-kechaklar ham bu yerda anchayin arzon. O'sha yana ovqat bilan solishtirishga majburmiz. Ya'ni O'zbekistondagi narxdan ko'ra bu yerda kiyim-kechaklarni xuddi o'sha narxga, undan yaxshiroq yoki bo'lmasa brend nomlari ostidagi kiyimlarni xuddi shu narxga sotib olishingiz mumkin.
Albatta ko'plab chegirmalar bor talabalarga va talabalarga berilgan chegirmalardan foydalanishingiz kerak. Demak, mana bu talabalik guvohnomasini ko'rsatgan holatda siz turli xil chegirmalarni yutib olishingiz mumkin. Bu ovqatga yoki bo'lmasa kiyim-kechakka yoki bo'lmasa teatrga borsangiz turli xil teleshoular yoki bo'lmasa konsertlar yoki bo'lmasa futbol mana bunday demak Vestrom stadionidek stadionlarga tashrif buyurib uni chiptasini sotib olib demak xarid qilib ya'ni chegirma narxlarda talabalar uchun maxsus chegirma narxlarda sotib olishingiz mumkin. Albatta o'ylashimcha bu yaxshi imkoniyat va bundan foydalanish kerak. Yana so'nggi asosiy xarajatlardan biri bu agar siz vaqtingiz bo'sh vaqtingiz bo'lsa ishdan tashqari albatta siz sayohat qilishingiz mumkin. Bu sayohat nimalarga tegishli? Boshqa bir deylik, biz hozir Buyuk Britaniya Londonda turgan bo'lsak, siz Liverpool yoki bo'lmasam Manchester kabi davlatlarga tashrif buyurishingiz mumkin va bunda o'sha poyezd chiptalari yoki bo'lmasam transport xarajatlari ham demak sizga xarajat sifatida o'z xarajatlaringizga qo'shiladi. Va albatta bu ixtiyoriy, demak bo'sh vaqtingiz bo'lganda sayohat qilishingiz mumkin. Demak barcha xarajatlarni umumlashtiramiz do'stlar. Demak ijara uchun o'rtacha bir oyda $400 sarflasangiz, ovqatlanish uchun xarajatlaringiz $150, $550 tashkil qilmoqda va transport, demak yo'l chiptasini sotib olsangiz imtiyozli narxda $150. Demak bularning barchasi $700 tashkil qilmoqda va undan tashqari ko'zda tutilmagan xarajatlar deylik $100 tashkil qilsa $800 demak bir oyda $800 xarajat qilishingiz mumkin. Va eng asosiy savol, demak bir oyda shunday katta mamlakatda $800 xarajat qilyapman, bu xarajatlarni qoplay olamanmi deyishingiz mumkin. Albatta javobim ha. Agar siz talaba sifatida tashrif buyurib 2 kun o'qishga borib qolgan 4 kun yoki 5 kunda deylik ishlasangiz albatta ishlash mumkin. Ish haqida ko'plab videolarimiz bor mana bu yerdagi link orqali uni ham ko'rishingiz mumkin. Demak bemalol ishlab o'z xarajatlaringizni qoldirib demak qoplagan holatda bemalol yashashingiz mumkin. Ha albatta Buyuk Britaniyani London juda ham qimmat shahar lekin ishlar ham demak imkoniyatlar ham shunga yarasha. Demak rivojlangan davlatda biz kichik narxni yoki bo'lmasam past narxlarni kutishimiz ham bu o'ylashimcha noto'g'ri. Do'stlar demak xarajatlar to'g'risidagi videoyim sizga yoqqan bo'lsa like bosing, do'stlaringiz bilan ulashing, albatta kanalga obuna bo'lish tugmasini ham bosing. Bizdan yiroqlashmang, bundan-da qiziqarli videolarni sizga tayyorlashda davom etamiz. Agar sizni qiziqtirgan qanday mavzular bo'lsa ushbu video ostida izohlarda qoldiring va albatta video haqidagi fikringizni ham ushbu video ostidagi izohlar bo'limida qoldiring. Albatta bu biz uchun muhim. Rahmat do'stlar, sog' bo'ling.